Ular xaloyiqni jo'natib, Isoni o'tirgan qayiqda olib ketishdi. Isoning ketidan boshqa qayiqlar ham suzib keldi. Shu orada ko'lda kuchli bo'ron ko'tarildi. To'lqinlar qayiqni tebratib yubordi. Qayiq suvga to'la boshladi. Iso esa qayiqning quyruq tomonida yostiqqa bosh qo'yib uxlab yotgandi. Shogirdlar Isoni uyg'otib, "Ustoz, biz halok bo'lyapmiz. Parvo qilmaysanmi?" deyishdi. Shunda Iso turib, shamolga to'q urdi va ko'lga "Jim bo'l. Bas qil," deb qo'ydi. Shu onda shamol tindi va chuqur sukunat bo'ldi. Iso shogirdlariga "Nega bunday qo'rqoqsizlar? Qanday qilib haligacha ishonchingiz yo'q?" dedi. Ular esa juda qo'rqib, bir-biriga "Bu qanaqa kishiki, shamol ham, ko'l ham unga bo'ysunsa?" deyishdi.